O'zbekiston Super Ligasi 5-chi tur o'yinlari ortda qoldi. Biz guvohi bo'lgan 7 o'yin qiziqarli vaziyatlar, chiroyli gollar va tarixiy natijalarga boy o'tdi. Xo'sh, mazkur bellashuvlarda qanday voqealar sodir bo'ldi? Yaqin daqiqalar davomida 5-chi turni sarhisob qilamiz. Demak, boshladik. 5-chi tur o'yinlarini Yaypandagi bahs ochib beradi. Yosh olimpiyachilar Turon mehmoni bo'lib, minimal hisobda g'alaba qozondi. Mazkur bellashuvga Olimpik nisbatan to'liqroq tarkibda yetib keldi. Jasur Jaloliddinov, Timur Mamasidiqov, Muhammadali G'iyosov kabi jamoa yetakchilari diskvalifikatsiyasini o'tib tarkibga qaytdi. O'yinni maydon egalari faolroq boshladi. 4-chi daqiqada jamoadoshlari Bilol Toshmirzayevni qulay vaziyatga chiqardi. Futbolchi bir raqibini ortda qoldirib zarba yo'lladi. Darvozabondan save. 23-chi daqiqada yaypanliklar hisobni ochishi mumkin edi. Standart vaziyatdan Azim Ahmedov to'pni jarima maydon ichiga tashlab berdi. Boyevichning bosh bilan yo'llagan zarbasi darvoza to'siniga tegib qaytdi. Javob hujumi ham xavfli tus oldi. Muhammad Aziz Ibrohimov darvozabon bilan birga-bir vaziyatga chiqib bordi, lekin to'pni to'g'ri darvozabon turgan joyga yo'lladi. 40-chi daqiqada yana omad mezbonlardan yuz o'girdi. Jamoa sardori Sardor Abduraimovning yaqin masofadan yo'llagan kuchli zarbasi reklama bannerlarini titratdi. 1-chi bo'limda O'zbekiston o'yingohiga yig'ilgan muxlislar gol ko'rmadi. 2-chi taymda Kapadze jamoasining hujumlari xavfli tus ola boshladi. 60-chi daqiqada Turon futbolchilarining o'zi olimpiyachilarga yordam berib yubordi. Jaloliddinov to'pni Jiyanovga qoldirdi. Ruslanning jarima maydoni ichiga yerlatib uzatgan to'pini mezbonlar vakili Andri Chichinadze o'z darvozasiga to'g'rilab yubordi. Vaqt kam qolgani sari Ashurmatov shogirdlari ko'pchilik bo'lib hujumga o'ta boshladi. 74-chi daqiqada hisob tenglashishi mumkin edi, ammo Toshmirzayev to'pni qulay vaziyatda turgan Norbekovga emas, orqaga uzatdi. Shuning o'ziyoq vaziyatning yakunlanganini bildirardi. Uchrashuvga qo'shib berilgan daqiqalarda Turon bir ochkoni tortib olishi mumkin edi. Norbekov outdan to'pni jarima maydoni ichiga tashlab berdi. Muxtorov esa uni Murtazoyevga uzatdi. Bu vaziyatda himoyachi forwardga xalaqit berdi va hujum samarasiz yakunlandi. Olimpik yana g'alaba yo'liga qaytib oldi. Turon esa o'z maydonida o'tgan 3-ta bellashuvda ham g'alaba qozona olmadi. Balkim navbatdagi iste'fo vodiy taraflarda bo'lib qolar. Ulug'bek Baqoyev yana sobiq jamoasiga qaytdi. Uning boshqaruvidagi Buxoro 5-chi turda o'z maydonida Bunyodkorni qabul qilib 0-2 hisobida mag'lub bo'ldi. Uchrashuvning ilk daqiqalari keskin va qo'pol harakatlarga boy bo'ldi. 16-chi daqiqada Igor Ivanovich qanotdan uzatib bergan pasidan so'ng to'pni Usmonali Ismonaliyev darvozaga joylab qo'ydi. Qizig'i, Ismonaliyev zarba berayotgan pallada Buxoro himoyachilaridan hech kim uni qo'riqlamayotgan edi. 2-chi bo'limda mezbonlar nihoyat gol urishga muvaffaq bo'ldi. Biroq bu holatda gol muallifi Aleksandr Stanislavlevich yaqqol o'yindan tashqari vaziyatda qolib ketgan edi. 90-chi daqiqaga qadar Buxoro yana bir nechta imkoniyatlarga ega bo'ldi. Ba'zida Sultonov yaxshi harakat qilgan bo'lsa, boshqa hollarda omad maydon egalaridan yuz o'girdi. Qaldirg'ochlar esa bu vaqt oralig'ida tezkor qarshi hujumlarga e'tiborini qaratdi va bu o'z samarasini bermasdan qolmadi. 95-chi daqiqaga kelib toshkentliklar deyarli barcha vakili hujumda qolib ketgan Buxoroning bo'sh darvozasiga 2-chi to'pni kiritdi. Gol muallifi aynan Buxoroda tug'ilgan Muhammad Safo Fozilov bo'ldi va u tug'ilib o'sgan joyga hurmat ko'rsatgan tarzda golni nishonlamadi. Buxoroni qabul qilib olgan Ulug'bek Baqoyev 12-ta o'yindan beri hech qaysi jamoani yuta olmayapti. Bu 45 yoshli mutaxassis faoliyatidagi eng omadsiz seriya hisoblanadi. Yangi murabbiylar to'qnashuvi yoxud Zominda Sug'diyonova Metallurg o'zaro kuch sinashdi. Qiziqarli va gollarga boy kechgan bellashuvda g'olib nomi aniqlanmadi. Jangovar durang. Qoniqarsiz natijalar sabab jadvalning eng quyi pog'onasida joy olgan Jizzax jamoasi Yorqin Nazarovni iste'foga chiqarib, uning o'rniga Bunyodkor bilan katta ishlarni amalga oshirgan Ivan Boshkovichni tayinladi. Xuddi shunday holat Metallurgda ham sodir bo'lgandi. Aytilishi bo'yicha oilaviy muammolari bo'lgan Luisma Hernandez o'z o'rnini Chernogoriyalik mutaxassis Vesko Steshevichga bo'shatib berdi. Anglaganingizdek, bosh murabbiylarning yangi klubdagi debyut bahsi muhim ahamiyat kasb etardi. O'yin ilk soniyalardan mezbon jamoa hujumlari bilan boshlandi. 3-chi daqiqadayoq jizzaxliklarning asosiy hujumchisiga aylangan Javohir Qahramonov raqib jarima maydonida yiqildi. Bosh hakam Ilgiz Tantashev vaziyatni kuzatib turgani sabab bu vaziyat penaltiga tortmaydi deb hisobladi va menimcha to'g'ri qaror qabul qildi. Vaziyatni o'zingiz tomosha qiling. Yana bir ma'lumot, jizzaxlik afsona Jasur Hasanov aynan shu uchrashuv orqali O'zbekiston chempionatida o'tkazilgan uchrashuvlar sonini
500 taga yetkazib oldi. Hisob ochuvchi golga jizzaxliklarning yosh iqtidor sohibi Xislat Xalilov mualliflik qildi. Usho Ahmedovning uzatmasidan so'ng to'pni kuchli zarbasi bilan Akmal Ortiqov darvozasiga joylab qo'ydi. 1-0. Ikkinchi bo'limda Metallurg futbolchilari Zominga faqatgina go'zal tabiat u toza havodan bahra olgani kelmaganligini eslab qolishdi. 57 daqiqa o'tib borayotgan bir paytda Ibrohim Ibragimov katta sahnaga chiqdi. U ajoyib zarbasi bilan Mitrovich darvozasini ishg'ol qildi. 77 daqiqa. Birinchi golga assistentlik qilgan Zabihullo endi o'zi jarima maydon tashqarisidan super gol muallifiga aylandi. Himoyachilar u darvozabon ham bu chiroyni bevosita maydonning o'zidan tomosha qilishdi. Mitrovich to'pni qaytarishga qancha urinmasin, uning harakatlari samara bermadi. Oradan ko'p o'tmay rossiyalik legioner Serdar Serdarov raqib himoyachilarining xatosidan unumli foydalanib, muvozanatni tikladi. Ahamiyatlisi Metallurg safarda Sug'diyonani 5 o'yindan beri mag'lub eta olmayapti. Qolaversa Sug'diyona o'zaro bahslardagi so'nggi 5 uchrashuvda atigi bir marta mag'lubiyatga uchragan. Neftchi Vodiy derbisida ishonchli hisobda g'alaba qozonib, peshqadamlikni o'z qo'liga oldi. O'z maydonida mehmon sifatida o'ynagan yo'lbarslar raqibdan bir bosh balanddek ko'rindi. Stadionda chiroq o'chib qolganligi sababli o'yin 17 daqiqadan boshlab efirga uzatildi. Bu vaqtgacha farg'onaliklar hisobda oldinga chiqib olishga ulgurgan ekan. 9 daqiqada Mirzohid G'ofurovning qanotdan uzatib bergan to'pini Andijon yarim himoyachisi Farhod Bekmurodov bosh bilan Diyor Turopovga tashlab berdi. Diyor ortiqcha qiyinchiliksiz darvozani ishg'ol qildi. 19 daqiqada mehmonlar hisobni ishonchli ko'rinishga keltirib qo'ydi. Tapadadzening uzatmasini Nurullo To'xtasinov darvozaga joylab qo'ydi. Burgutlar himoyachilari ushbu vaziyat uchun hakamga e'tiroz bildirdi. Ular nazdida Nurullo o'yindan tashqari holatda edi. Fakt shuki, faqatgina ular nazdida shunday edi. Aslida video takrorlar golning tozaligini ko'rsatdi. Hisob yiriklashishi mumkin edi, ammo andijonliklar baxtiga Tabadadzening zarbasiga aniqlik yetishmadi. Bu safar ham Bekmurodov to'pni raqibga sovg'a qilgandi. Menimcha o'yin davomida to'mani bunday pas bilan hattoki jamoadoshlari ham qulay vaziyatga chiqarib yubormagandi. 61 daqiqada Neftchi maydonda bir kishi kam bo'lib qoldi. To'p uchun kurashda Nurullo To'xtasinov Sohibjonovga nisbatan qoida buzdi va hakam tomonidan ikkinchi marta ogohlantirilib, maydonni erta tark etdi. Bir kishi ko'p bo'lgan Andijon o'z omadini faqat va faqat standartlardan izladi. Agar biroz malakali murabbiy bo'lganda, balki bundan unumli foydalangan bo'larmidi. Boshqacha qilib aytganda, anjancha uslub Neftchiga o'tmadi. O'yinning so'nggi soniyalarida burgutlar hisobni qisqartirishga juda yaqin kelgandi. To'rayev ajoyib sef amalga oshirib, darvozasi daxlsizligini saqlab qolishga muvaffaq bo'ldi. Aslida vaziyat gol bilan yakunlanganda ham ortiqcha muammo bo'lmasdi. Biroq shunday vaziyatlar darvozabonlarning o'ziga bo'lgan ishonchini oshiradi. Turning markaziy uchrashuvi Toshkentda kechdi. Maydoni ta'mirlanayotgani sababli OKMK o'z o'yinlarini jar o'yingohida o'tkazyapti. Bu turda jamoa Navbahorni qabul qildi va 2-1 hisobida g'alaba qozondi. O'z oldiga chempionlikni maqsad qilgan jamoalar to'qnashuvi yuqori tempda o'tdi. Qolaversa bu nafaqat futbolchilar, balki murabbiylar ham to'qnashuvi edi. G'alati eshitilishi mumkin, ammo Mirjalol Qosimov faoliyati davomida ilk bor Samvel Babayanni mag'lubiyatga uchratdi. Tablodagi natija borasida ham, maydondagi chizmalarda ham afsona o'sha kuni Babayanni taslim etdi. Navbahor mazkur o'yinga 2 yo'qotish bilan yetib keldi. Davron Hoshimov va Jasur Yaxshiboyev ushbu bahslarga yordam bera olmasdi. Bahsni olmaliqliklar faol boshladi. Odatdagi taktika: qanotdan uzatmalar, standartlarga asoslangan futbol. 8 daqiqada OKMK golga juda yaqin keldi. Zarba noaniq bo'lishi mumkin, lekin uning ijrosiga e'tibor qarating. O'zbek futbolida ham bu kabi ijrolar uchrab turibdi. 10 daqiqada Yavash Haq Nazari jarima maydoniga kirib borib yiqildi. Bosh hakam Ahror Rizqullayev o'yinni davom ettirish kerakligini ko'rsatdi. Bir qarashda bu penaltidek ko'rinishi mumkin, lekin Boltaboyev bu vaziyatda toza o'ynadi va Siyaga hatto tegmadi ham. Bo'limning ikkinchi yarmiga kelib Navbahor faollashdi. 27 daqiqada Boltaboyev va Urunov tandemi ajoyib hujumni uyushtirdi. Avvaliga Jamshid oldinga borayotgan Ostonni to'p bilan ta'minladi. Keyinchalik Urunov zarba pozitsiyasida turgan jamoadoshiga to'pni qaytardi. Boltaboyevning kuchli zarbasi darvoza to'siniga tegib qaytdi. 32 daqiqada yana Boltaboyev uzoq masofadan kuchli va aniq zarba yo'lladi. Bu safar Valisin to'pni qaytardi. Taym oxirida Qosimov shogirdlari yana faollashdi. 40 daqiqada Haq Nazari Milovichni ortda qoldirib zarba yo'lladi. Biroz noaniq. 52 daqiqada faolligi bilan namanganliklar tarkibida ajralib turgan Boltaboyev jamoasi uchun penalti ishlab berdi. Jarima maydoni ichida qiziqqon Sardor Rahmonov Jamshidga nisbatan qoida buzdi. Avvaliga Rizqullayev penalti berishga jazm etmadi. To'g'risi hamda yaxshisi varni o'zi borib ko'rgach,
qarorini o'zgartirdi. Nuqtaga yaqinlashgan jamshidlarning ikkinchisi darvozabonga hech qanday imkon qoldirmadi. O'tkazib yuborilgan goldan so'ng konchilar tezda o'ziga kelib oldi. 58-daqiqada bu safar Namangan klubini darvoza to'sini goldan qutqardi. Komilovning qanotdan uzatgan topini himoyachi uzoqlashtirdi. Qaytgan topga Haqnazariy birinchi bo'lib yetib keldi va kuchli zarba yo'lladi. Agar ushbu vaziyatda top darvozaga kirganidami? İstalgan onlikni bezab beradigan gol bo'lar edi. 62-daqiqaga kelib hisob tenglashdi. Burchak zarbasidan keyin lochilar himoyachisi Shahboz Jo'rabekov o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'ydi. Bu gol Yumron Qoziqlarning ishtahasini ochib yubordi. Oradan ko'p o'tmay, zaxiradan o'yinga qo'shilgan Ruben Sanchez jamoasining g'alaba golini urishga muvaffaq bo'ldi. G'iyosov va Tursunov qanotdan osonlikcha navbahor futbolchilarni ortda qoldirdi. Bu gol uchun Ruben Tursunov va Yusupovga katta minnatdorchilik bildirsa arziydi. Ha, uning golida lochilar posboni O'tkir Yusupov qo'pol xatoga yo'l qo'ygandi. Hisobda ortda qolayotgan navbahor zaxiradan qo'shimcha kuchlarni maydonga tashladi. Ammo ular ham o'sha kuni jamoasiga yordam bera olmadi. Nega? Axir Babayanning transfer kampaniyasi mavsum avvalida eng ko'p shovqin ko'targanlardan emasmidi? Yana bir qiziq ma'lumot. Lochilar bosh murabbiyi Samvel Babayan o'yindan keyingi matbuot anjumanida zaxiradan o'yinga qo'shilgan futbolchilarning mahorati yetarli darajada emasligini ta'kidladi. Nima? Shohruz Norxonov, Asad Sobirjonov, Farruh Ikromov o'yinni kuchaytira olmaydimi? Menimcha bu yerda murabbiylar shtabining ham ozgina bo'lsa-da aybi bo'lsa kerak. Yana ham bilmadim. Jar stadiondagi muxlislarning aksari Namangandan tashrif buyurgan futbol ishqibozlari edi, ammo ular ham so'nggi soniyalargacha jamoasini qo'llab-quvvatlamadi. Aynan shu ham lochinlarning kayfiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatgandir. Bu ham yetmaganidek, muxlislarning Babayan pazor deb baqirishchi. Bu ishonchsizlik emasmi? Balki ular ham haqdir. Bunday tarkib, bunday imkoniyatlar bilan ikkita katta imtihondan o'ta olmaslikning oxiri yaxshilik bilan tugash qiyin. Qashqadaryolik muxlislar bu yog'iga o'zi bilan Validol olib yuradi chog'i. Nasaf yana o'z maydonida qiyinchilik bilan g'alaba qozondi. Bu safargi raqib yosh tarkibga ega Surxon edi. Gollarga boy kechgan voha derbisida ajdarlar 3-2 hisobida raqibdan ustun keldi. Berdiyev bu o'yinda ham 3 markaziy himoyachidan foydalandi. Qolaversa, Lima Cruz ham asosiy tarkibda maydonga tashlandi. Uchrashuv o'rtacha tempda boshlandi. 28-daqiqada Nasrullayevning qarotdan havolatib uzatgan topi Limaning boshini qidirib topdi. Surxon himoyachilari tomoshabin rolida. 34-daqiqada katta sahnaga Surxonning o'sha mashhur legioneri Nimeli chiqdi. Asilbek Jumayev ikki himoyachini chalg'itib, topni Silvanusga uzatdi. Hujumchi Toni Kroos uslubida zarba yo'llab, muvozanatni tikladi. Ikkinchi bo'limda Nasaf futbolchilari yo'q joydan o'zlari uchun muammo yaratdi. Eshmurodov topni boshi bilan Nematovga qoldirgandi. Uzatma kuchsiz chiqdi. Abduvohid o'z uslubida raqibni to'xtatib qoldi va penalti. Asadbek Karimov nuqtadan zarba yo'llashda adashmadi. 1-2. 64-daqiqada Surxon himoyachisi Boburjon Asqarov jarima maydoni ichida Oybek Bozorovga nisbatan qo'pol o'ynadi. Vaziyatga yaqin turgan Temur To'xtasinov o'ylanib o'tirmay termizliklar darvozasi tomon penalti belgiladi. To'p oldiga yaqinlashgan Javohir Siddiqov darvoza ustunini nishonga oldi. Uning baxtiga qaytgan to'p Surxon darvozabonining butsalariga tegib golga aylandi. 75-daqiqada ajdarlar standart vaziyatdan unumli foydalandi. Burchakdan uzatilgan to'pni Eshmurodov jamoadoshi Narsullayevga qoldirdi. Sherzod hech ikkilanmay kuchli zarba yo'llab jamoasini hisobda oldinga olib chiqdi. Comeback. Nasaf qiyinchilik bilan bo'lsa-da navbatdagi turda g'alaba qozondi. Ko'plab tanqidlarga uchrayotgan Berdiyev jamoasi turnir jadvalida paxtakor va navbahordan balandda. Prikin, kechagina omadsiz start, Nasaf bu mavsum o'ziga o'xshamayapti degan gaplarni eshitayotgandik. Shunga qaramay, ajdarlarni chinakam sinov endi kutib turibdi. Navbatdagi turlar Ruzuqlaka uchun balkim yakuniy imtihon vazifasini o'tab berar. Paxtakor uchun qulay raqiblardan biri bo'lgan Navoiyning Qizilqum jamoasi bu safar ham sherlarga qiyinchilik tug'dira olmadi. Poytaxt klubi katta ustunlikda kechgan bahsda 3-1 hisobida g'alaba qozondi. Garchi Paxtakor bahsni hujumkor tarzda boshlagan bo'lsa-da, Asror Aliqulov shogirdlari ham raqib darvozasi tomon zarba yo'llab turdi. 13-daqiqada Hamrobekovning aqlli uzatmasidan so'ng Abbos Fayzullayev raqib posboni bilan birga-bir vaziyatga chiqib bordi va darvozani ishg'ol qildi. 34-daqiqa
Sherlar Qizilqum darvozasiga ikkinchi to'pni kiritdi. Alijonovning qanotdan uzatib berilgan pasidan so'ng jarima maydoni ichida paydo bo'lgan Turg'unboyev yakuniy zarbada adashmadi. 2-0. 40-daqiqada Alisher Sanoyev bir emas, ikki emas, naqd 4 ta paxtakor himoyachisini dog'da qoldirdi va jarima maydoni tomon uzatma berdi. Ammo bu paytda Qizilqum hujumida zarba beradigan futbolchi topilmadi. İkinci bo'limda Oybek Nurmatov Turg'unboyevga nisbatan o'ta qo'pol harakat qildi. Hakam dastlab uni bu holatda sariq kartochkaga loyiq ko'rdi. Lekin VAR'ga murojaat qilgach, Qizilqum futbolchisiga kartochkaning boshqacha ranglisini ko'rsatdi va navoiyliklar endi maydonda bir kishi kam bo'lib qoldi. 74-daqiqada Shatskix shogirdlari hisobni yirik ko'rinishga keltirib qo'ydi. Alijonovdan bu gal Zargaroni uzatma va Cherandan nuqta. Bu Dragonning 5-chi goli sifatida qayd etildi. O'yin asosiy vaqti oxirlarida paxtakor futbolchilarining qo'pol xatosini Viktor kechirmadi va hisobni qisqartirdi. E'tibor bersangiz, ushbu vaziyatda darvozabon hamda himoyachi bir necha soniyaga muzlab qoldi. Qizig'i paxtakor qatorasiga 11-chi o'yinda ham Qizilqumni mag'lub etdi. Navoiyliklar so'nggi bor 2017-yil sherlardan ochko olishga muvaffaq bo'lgandi. Siz yaqin daqiqalar davomida eshitganlaringiz muxlislik qiladigan jamoalaringizning 5-chi turda qayd etganlari edi. Biz hech narsani osmondan olib gapirmadik. Amekovning bir kishi ko'p bo'lib aytarli hech narsa qila olmagani, Babayanning ko'zir kartalardan deyarli foydalana olmayotgani, Ashurmatovning esa o'zishdan to'xtab qolgani va hokazolar. Bularning barchasi ayni haqiqat. Balki keyingi turlarda nimalardir o'zgarar. O'shanda ushbu fikrlarning ham o'zgarishiga guvoh bo'lasiz. Hozircha esa sog' bo'ling.